Assalomu alaykum, bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan obunachilar, bormisiz, omonmisiz? Azizlar, hozirda biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Mustaqillik ko'chasida joylashgan Centrum Holidays o'zining rasmiy litsenziyasiga ega bo'lgan tur firmasining rasmiy ofisidamiz, azizlar. Bu yerda biz sizlarga umra narxlari qanday bo'lyapti va sharoitlari, гостиница oraliq masofalari, bu barchasi haqida qisqacha ma'lumot berib o'tib ketishga harakat qilamiz. Buning uchun siz kanalimizga obuna bo'lib qo'ying, videolarda kuzatishda davom eting. Biz barcha yangiliklarni sizga ko'rsatib olib boramiz, azizlar. Biz video съёмка mizni boshladik, azizlar. Xo'p, azizlar, hozirgi kunda umra safarimiz 14 kundan iborat. 14 kunlik umra safarida 2 kecha 3 kunduz Madinada hamda 11 kun Makkai Mukarramada bo'linadi, azizlar. Madinada гостиница miz oraliq masofasi 250-300 metr, Makkada esa 800-900 metr oraliq masofada bo'ladi. Гостиница lar 4 yulduzli гостиница lar. Madinada 2 mahal o'zbek milliy taomlari, Makkada esa 3 mahal o'zbek milliy taomlari beriladi, azizlar. Xo'p, undan tashqari sayohatlarimiz, ziyoratlarimizga keladigan bo'lsak, sayohatlarimiz, ziyoratlarimiz Madinada Qiblatayn, Uhud tog'i, xurmo bog'lari hamda payg'ambarimiz ravzalariga ziyoratlar ham bo'ladi, azizlar. Makkada esa Sabr g'ori, Hiro g'ori, Jamorot, Mino, Muzalifa hamda qo'shimchasiga Qizil dengiz sayohatini ham qo'shib qo'yganmiz, azizlar. Bularning barchasi 14 kunlik umra safarida 14 kun mobaynida sizlar bilan malakali, tajribali ellikboshilar hamrohligida bo'ladi, azizlar. Bu paketimiz standart plus paket bo'ladi, azizlar. Undan tashqari sizlar bilan qanday bog'lanamiz deydiganlarga esa bizga Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqing. Biz sizga Centrum счёт raqamlarini tashlaymiz. O'zingizga yaqin bo'lgan bank ofislaridan to'lovlarni amalga oshirishingiz mumkin. Agarda ofisimizga keladigan bo'lsangiz, ofisimiz Marg'ilonda, O'ramda joylashgan. Bemalol kelib, Centrum rasmiy kassalariga to'lovlarni amalga oshirishingiz mumkin, azizlar. Agarda siz bizni firmamizdan boradigan bo'lsangiz, sizga mana bunday бейджик beriladi, azizlar. Bular sovg'a firma nomidan hamda kamzilchalar har xil размер larda bor va sumka beriladi, azizlar. Bularning barchasi agarda siz Toshkent aeroportidan boradigan bo'lsangiz, Toshkent aeroportida, agarda Farg'ona aeroportidan boradigan bo'lsangiz, Farg'ona aeroportida beriladi, azizlar. Undan tashqari bizni chet elda kuzatyapsizmi? Ota onangizga sirli ravishda syurpriz qilmoqchimisiz? Bizga Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqing. Biz sizga mana bunday sertifikatlarni qilib, yoniga bir chiroyli guldastani olib, sizni ota onangizni sizni nomingizdan tabriklab kelamiz, azizlar. Xo'p, hozirgi kunda qachonga reyslaring bor deydiganlarga esa reyslarimiz har hafta bor. Haftani har seshanbiga Toshkent Jidda yo'nalishli reysimiz bor. Haftani har chorshanbiga Farg'ona Jidda yo'nalishli reyslarimiz bor, azizlar. Eng qiziqarli joyi to'lov narxlariga keladigan bo'lsak, azizlar, Toshkent Jidda yo'nalishli reysimiz 1050 dollardan, Farg'ona va Jidda yo'nalishli reyslarimiz narxini esa 1075 dollardan qilib qo'ydik, azizlar. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videolarda umra narxlari arzonlagan bo'lsa, biz sizlarga xushxabarlarni albatta yetkazamiz, azizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.